Eson omon, baraka, tuzukmisiz, yaxshisiz? Ha, soqollari o'sib katta yigit bo'lib qoldi. Bizga o'sha hasad ayamabsiz, yaxshi ekansiz. Tuzugi yaxshi ham kelganim. Qidirib topdiqcha Toshkent qolmadi qidirib. Bormisiz? Assalomu To'y qilib, chaqirib qolmay yuribsizmi? Eson omon, baraka, tuzukmisiz, yaxshisiz? Muqaddamxonam tuzuklarmi? O'zingiz yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Tuzmi? Ha, soqollari o'sib katta yigit bo'lib qoldi. Amin. Xonamizga kimsa yomonlagan bo'lsa, Rahmatiga yetkazsin. qani kutamiz endi. Endi biz ko'rsak bo'ldi deydi. Mana muqaddam Rahmat. So'rab qo'yasiz. Biz qaytyapmiz, to'yni o'tkazdik. Qayda qo'ydik? Mana Islombob kelib qoldi. Qaydan bording axir? Desam, siz tovush olmadi. Iqboljonga nima qilsak olmadi. Ko'rgansiz. Shunaqa katta dori ekan. Ana shundan qutulib ketdim men, Xudoga shukur. Давление yo'q hozir menda. Ne, man давление nimagani bilmasdim. Bugun do'stman, do'stman deydi. 6 yilda bir bitta xatoyingizni topib olib, именно shuni gapiradi. Yaxshiliklaringiz ko'ziga ko'rinmaydi. Qanday do'stsan sen?